ইরল্যান্ড বল ফেলার মধ্যে বললেন বল না গুরুর বল buni gapini nimaga unga murojaat bilan kelganlarga kerak bo'lsa xudoga arz qil deb baqirgan Toshkent shahar hokimi fuqarolarga qo'pol muomalasi uchun uzr so'ramaydi. Aksincha fuqarolar undan uzr so'ragan. Asaka hokimidan shaffoflik talab qilgan andijonlik blogerning ortidan esa kuzatuv tushgan. O'zbekistonda fuqarolarga nisbatan qo'pol munosabatda bo'layotgan hokimlarning video yoki audio materiallari so'nggi vaqtlarda ko'paydi. Olmazor tuman hokimining Kun.uz jurnalistlariga tajovuzi huquqiy yechimini topmasdan Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning o'ng'aysiz holati internetga sizdirildi. Ozodlik radiosiga kelib tushgan audio fayl Mirobod tuman aholi vakillari bilan uchrashayotgan Ortiqxo'jayev jazavaga tushib stolga nimanidir urayotgani va yig'ilganlarga qarata baqirayotgani eshitiladi. Ortiqxo'jayev kerak bo'lsa prezidentga, xudoga borib arz qilinglar deydi. Yig'ilish davomida hokim erkaklarga nimadir buzishni buyuradi va ayollarga erkaklarning oldida jim turish kerakligini o'qitiradi. Toshkent shahar hokimligining matbuot xizmati audio yozuv ortidan aslida nima bo'lgandi deya 2 daqiqalik video joyladi. Unda hokim Ortiqxo'jayevning aholi bilan sokin holatda gapirayotgani aks etgan. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmatining BBC'ga aytishicha, hokim yuzaga kelgan holat bo'yicha hech kimdan uzr so'rashni rejalayotgani yo'q. Uzr so'rashga hojat yo'q, chunki aksincha, o'sha kunga aksariyat fuqarolar o'zlari hokimni shu holatga yetkazganliklari uchun unga uzrga o'xshash iliq so'zlar aytib xayrlashishgan. Uchrashuv oxirida yaxshilik bilan yakunlangan. Hech kim hech kimni haydagani yo'q, deydi matbuot xizmati vakili. Toshkent shahri hokimining qo'pol muomalasi bir hafta ichida ro'y bergan yagona holat emas. Undan tashqari Farg'ona shahar hokimi 10 daqiqa ichida 100 dan ortiq uyat so'z ishlatishi bilan ovoza bo'ldi. Asaka tuman hokimi esa fuqarolar bilan uchrashuvini videoga olishni man qildi. Uning yordamchisi deb aytilayotgan shaxs blogerga hujum qildi. Bloger Otabek Nuriddinov hokimlik binosida chiqqanidan so'ng uni oynalari qoraytirilgan Spark mashinasi formali xodimlari kuzatayotganini aytmoqda. Qo'l ostidagilarga kuch ishlatgan yoki ularni haqoratlagan hokimlik mas'ullari ko'p hollarda jazosiz qolib ketadi. Farg'ona, Qashqadaryo va Xorazmda binolarni buzib xalqning noroziligiga sabab bo'lgan viloyat hokimlari esa prezidentning topshirig'i bilan xalqdan uzr so'rab jazodan qutulib qolgan. Hammadan uzr so'rab kechirim so'rayman. Shaxsan viloyat hokimi, mahalliy hokimiyat vakillari, yer kadastr idorasi vakillari, davlat soliq idorasi vakillari va boshqa bir qator idoralar, jamoatchilik tashkilotlari vakillari, hammalari qanaqa xatoga yo'l qo'yib, sizlar bilan qanaqa qo'pol muomalada bo'lgan bo'lsa, birinchi navbatda viloyat hokimi sifatida men uzr so'rayman.